Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Mana bunaqa arashan ishqibozlari. Akalar, mana yerda 4 dona arashanimiz bor, dahshati. Dumbalari o'ta kelishgan, oq yuzli, quloqlari 19-20 santimetrligidan. Kim mana qo'yga qo'shadigan payt kelib qoldi, kim qo'yga qo'shaman degan aka ukalarimiz videoni tagiga nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib kelib xohlasalar ko'rib olaverasizlar. Telefon qilsalaring lokatsiyalar tashlab beriladi. Akalar, bugun hafta kuniga chorshanba, 15 aprel 2026 yil. Mana bunaqa разрез larga kelishganlaridan bor. Bular hali qo'zi, qo'zi. Quloqlarni qarang, quloq tashlashlar. Quloq joylashuvlarga bitta e'tibor berib qo'yamiz. Akalar, mana pastiyaklar, suyaklar o'ta kelishgan. Kimga yoqsa bemalol telefon qilaverasizlar. Videoni tagida nomerni qoldiramiz. Qo'yga qo'shib mana shunaqa arashani ko'paytiraman degan aka ukalar. Mana jullari ham mana ko'ryapsizlar, simjun. Mana juda trenddagi jundan deydi-yu. Juda kelishgan. Yosh oyliklar 11-12 oylik, hali tish buzmagan qo'zilar. Garbonozni qarang, mashalloh, garbonozlar juda kelishgan. Mana bunisi ham. Mana aka ukalar. Ahmad aka, narxi necha pul bo'ladi? Aka ukalar, narxlari 1400 dollardan kami bor ekan. To'shni qaranglar, to'shni. 1400 dollardan kami bor. Kelib ko'rib, kelishib tepasida tanlab olaverasizlar zo'rlarini. Mana bu yerda sovliqlar ham bor. Xohlaganlarga mana.